2024 yil 29 iyun kuni noma'lum shaxs bir fuqaroning plastik to'lov kartasida 1 060 000 so'm miqdordagi pul mablag'larini aldov yo'li bilan qo'lga kiritib, firibgarlik jinoyatini sodir qilgan. Mazkur holat yuzasidan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik va surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida yashovchi shaxs sodir qilganligi aniqlangan. Hozirgi kunda ushbu shaxsning boshqa xuddi shu turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda.